Masha Alloh, shunchaki yor vorishibdi. Nazarbek atrofidan uchastka qidirganlar bo'lsa, mana shu taklif bitta o'ylab ko'rmasanglar bo'lmaydi, akalar. Nazarbek Pushkinda joylashgan. Katta yo'ldan 400 metr, Havasdan 1 kilometr masofada joylashgan bog'ni umumiy 3 sotix yer maydoniga joylashgan, tayyor под ключ, евроремонт, 6 xona, umumiy maydoni 450 kvadrat. O'zini mansarda qismiga ega, akalar. Fasadiga o'zinglar bitta layk bosib qo'yinglar. Asosiy kirish qismidan boshlab tushuntirib beraman. Darvozaxonadan kirishga ko'ryapsizlarmi? 5-6 ta mashina bemalol sig'adi. Bu yoqda o'zini летний кухня sini ham ko'rishimiz mumkin. Mehmonlar uchun umumiy санузел joylashgan bo'lsa, kichkinagina зеленый zona, podvalga tushish ход lari. Narxini ham oldindan aytib o'tib ketaman. Egalari 180 ming dollar so'rashyaptilar. Albatta, naqd pul bilan kelsanglar kelishiladigan joylari bor. Batafsil video davomida. Har tarafdan ko'radigan bo'lsak, kiraverish shunaqa uzun xoll, xonalar ketma-ket joylashgan. Bitta-bitta xonalarni ko'rsatib beraman. Bu yoqda bitta katta zal, mehmonxonani ko'rishimiz mumkin. O'zini har bitta xonani o'zini ko'chaga qaragan oynalari bor. Bu yoqda ayollarimiz uchun кухня ni ko'rishimiz mumkin. Komplekt holatda, полностью mebel, texnika jihozlari bilan. Bu yoq tomondan ko'radigan bo'lsak, bitta katta yotoqxona sifatida foydalansanglar bo'ladi. Orqa hovliga chiqish ход larini ham ko'rishimiz mumkin. Umumiy санузел. Binoimizni tagi полностью целый podval. Podvallarigacha remont qilib qo'yishgan. Uzun xoll, xonalar ketma-ket joylashgan, ko'ryapsizlarmi? Alohida-alohida xonalarga bo'lib qo'yishgan. Ikkinchi etajni ko'radigan bo'lsak, chiqqanida shunaqa katta xoll, xonalar ketma-ket joylashgan bo'ladi. Umumiy hisobda 4 ta yotoqxona joylashgan bo'pti. Remontlarni ko'ryapsizlarmi? Shunchaki yorib olishibdi. Har bitta xonaga e'tibor beringlar. O'zini ko'chaga qaragan oynalari bor. Bu yoqda umumiy санузел ni ko'rishimiz mumkin va bu yoqda bitta bolalar uchun yotoqxona yoki oilaviy dam olish xonasi sifatida foydalansanglar bo'ladi. O'zini санузел i bilan birga joylashgan va uni ichkarisida katta yotoqxonasini ham ko'rishimiz mumkin. Xohlasanglar zal, mehmonxona sifatida foydalansanglar bo'ladi. Xonadonimizni terrasa qismini ko'ringlar.